To'g'risi, mana shu olam sportga kelib aytish vaqti keldi. Hamma meni jinnini biladi, miyatim yarim ishlamaydi. Oktagon liga jang berib chiqish fikri nimadan keyin, qachon paydo bo'lgan? Men orzularim shunday chetga surilib, hayot qiyinchiliklariga almashilganda. Tayson qadrdon, yaqinim, yaxshi bola. O'zi qora, ko'ngloq. Yangi qirolman deb ko'p joyda gapiryapsiz. Siz shubhangiz bormi? Odilxon numeratim bo'lgan, ideya bo'yicha. Xullas kalom, Odilxon haqida gapiraman. Shu baqirib chiqqandan keyin 4 marta hech kimga aytmaganman. Aytyapman, endi to'xtatmay aytaman. 4 marta gruppa bolalar urib ketdi. Otam men tug'ilganimda haq bergan o'g'il ko'rdim. Bitta chestimni himoya qila olmasam qanaqa erkakman? Men o'ldirib yuboraman, men suqib yuboraman, so'yib yuboraman. Men chestimni unday himoya qilaman. Odilxon menga kuchi yetmaydi. Erkak bilan qo'l ko'targanda, men erkak bilan tagimga 20 mushtaylardi. Yo'lda yig'lab ketyapman. Seni sharik qilib deydi, seni yer bilan bitta qildi deydi. Sen duha ekansan. Saturn hech qaysi jamoaga qo'shilmaydi. Chunki men akamni qabrga berganman. Rahmatli akam 90-yil akam bo'lgan, qabrga bergan. Men aybdorman, akamga qo'yishyapti. Choynikka kirsang, choynik bugun piyola. G'alati-da, ona. Aniq chiqaman UFC'ga. Sankirini UFC'ga men chiqaman. Men Conor McGregordan zo'rman, men shovim kuchli. Odamlar ko'nglimda kiri yo'q. Griyaz bo'laman. Mana chiroyli hamda sodda o'zimizga olsang, bizlar qatorimizda turgan ummon guruhi. Misol uchun chiqamiz. Sakkiz chimart bo'lgan, voy qovun. Yandex bizni biz diplom ishku. Yandex assalomu alaykum. Guess.